Assalomu alaykum, qadrli futbol ixlosmandlari. Salomatmisizlar, charchamayapsizlarmi? Yana chiqib kelyapman, yana diydorlashyapmiz, yana baholi qudrat suhbatlashamiz. Bugungi mavzuni boshqacharoq tayyorlaganman. Ancha tayyorladim, ancha o'rgandim, ancha tahlil qildim. Shuning uchun kechroq joylayapman, rozi bo'lasizlar. Bugungi mavzu o'sha suratda aytilgandek darvozabonlar atrofida bo'ladi. Yaxshi, yomon, negativ, pozitiv hammasi darvozabonlar atrofida bo'ladi, chunki umuman deyarli hamma o'yinda, endi o'zi hamma o'yinda darvozabonlarning roli bo'ladi. Lekin haligi burtib chiqadigan darajada bunaqa kun nazdimda bo'lmagan edi. Tayyorlanib oling, yoningizga issiq choylardan qo'yib oling, quyib oling va iloji bo'lsa farzandlaringizni yoningizga olib o'tiringki, mana bu reklamani ko'rib olishsin, keyin gaplashamiz. Dasturimiz hamkori Hello Kids mahsulotlari. Uni yaxshi ko'rishim nimadan aytaymi? Hello Kids farzandlarimiz quvonchi. Hello Kids bolajonlarimizni bilimga chorlashning ajoyib uslubi. Shirinlikka ismi, o'yinchoq o'ynamoqchimisiz? Unda keling, avval mana shu jurnalni o'qiymiz. Bolajonim deyish uchun ajoyib qo'llanma. Hello Kids'ni ochsangiz, ichidan ajoyib shirinliklar to'plami, turli xil o'yinchoqlar hamda bolajonlar uchun qiziqarli va foydali jurnal chiqadi. Narx ham xalqchil, ko'zga yoqimli ishlangan. Hoziroq bolajonlaringizga Hello Kids sovg'alar to'plamini olib bering. Qolgan ma'lumotlarni pastda qoldiraman. Ha, Hello Kids olib bering deyotgan bo'lsa, farzandlaringizni olib bering. Olib bering. Shirinlik bahonasida, hali o'yinchoq bahonasida kitob ham o'qishadi. Kitob jurnallar o'qishadi. Odam uni qiziqtirib olib borish kerak-da, bunaqa yo'l. O'tgan yil taktika dedik-ku. Juda zarur baribir. Jurnallar o'qish, kitob o'qish, savod chiqarish millat uchun juda zarur. Boshqalarni ko'p gapirmayman. Jurnalistlar, hozirgi yosh jurnalistlar o'sha men yozib qolishadi, sharhlovchi bo'lmoqchiman deb turib 30 ta xato bo'ladi. Xatoyini to'g'rila desa, sharhlovchi bo'lish uchun nima aloqasi bor deyishadi. Sharhlovchilikka buni nima aloqasi bor deganda qonim qaynab ketadi. Misolini aytdim-da, bir yigit shunaqa yozgan edi. Sen general bo'lmoqchisan-da, general bo'lishni orzu qilyapsan-da, lekin kalashnikov tera olmaysan. Boshda soldatlar qilish kerak bo'lgan ishni qila olmaysan, ammo sen general bo'lishni orzu qilyapsan. General hech qachon kalashnikov termaydi, lekin u o'sha kalashnikov teradigan joydan chiqib keladi va general bo'lishi mumkin. Sharhlovchilik bu jurnalistikadagi, televideniye jurnalistikasidagi deyarli oxirgi bosqichlardan biri, chunki jonli efirda 1,5 soat butun xalq bilan qolib ketish va o'rtani ushlash, gapirish, topish, improvizatsiya, butun bir improvizatsiyada maqtanib qo'yib, san'at dargohlaridan biriga borganimda ular menga aytishdi. Buni qayerdadir aytganman. Bahonada aytib ketay. Sharhlovchi bo'lish unchalik qiyin emas dedi bir bola. Talashib qoldi-da. Yaxshi bola ekan, o'zi hali bilinib turadi-ku. Ichidan qaynab chiqqan bola. Men hurmat qildim buni, lekin haligi ta'lim bo'lsin deb, dars bo'lsin deb, saboq bo'lsin deb unga qattiqroq gapirib turdim. Agar sen haqiqatan ham zo'r bo'lsang, haqiqatan ham sharhlovchi bo'ladigan orzuing bo'lsa, bir kun emas, bir kun sharhlovchi bo'lganingda uchrashmasak, sendan xafa bo'laman dedim-da. O'sha bola o'sha improvizatsiya haqida gapirdi-da. Biz baribir aktyorlarmiz, o'sha teatralni deymiz, yana madaniyat institutini bitirganlar osonroq kirishib ketadi degan gapni gapirganda, men aytdimki, do'stim, ukam, sizlardagi improvizatsiya bizdagi improvizatsiyadan keskin farq qiladi. Ya'ni kam. Misol uchun Abbos Bakirov aytishadi-yu, Abbos Bakirov hayoti davomida 10 ta 15 marotaba kutilmagan holatlarga tushib qolgan, vaziyatdan chiqib ketganligi doston bo'lib ketgan. Haligi o'qi otmay qolganda teatrda o'qi otmay qolganda buni olib chiqib osib olinglar. O'qam hayf degan. Shunaqa ma'noda chiqib ketishgan. Shuni aytdim men. Eng katta darg'alarda ham nari borsa 20 ta bo'lar hayotida. 20 ta 25 ta bo'lar. Juda bir vaziyatdan chiqib ketsa 100 ta bo'lar dedim. Bizda har kuni sharhda shuncha dedim. Har kuni sharhda improvizatsiya qilish kerak. Har kuni sharhda bilmaymiz, futbol sharam bilmaydi nima bo'lishini va vaziyatning orqasidan qo'llashimiz kerak, to'g'ri baho berishimiz kerak, chiroyli so'z topishimiz kerak. Shuning uchun oson emas dedim. Buni oson bo'lib qolganligi, odamlar nazdida oson tuyulib qolganligining sababi deb o'ylayman. Futbol sharhlovchilari boshqa soha vakillariga qaraganda xalqqa juda yaqin. Har kuni choy ichib o'tirasiz, 1,5 soat gapirasiz. Futbol ko'rgisi kelmayotgan odam ham, futbolga qiziqmaydigan odam ham borku, sharhlovchini taniydi. Chunki 1,5 soatda baribir undan bunga pulni olganda
ovoz chiqib qoladi yo'q, bir yarim soat o'yinim tugay qolmaydi. Bir joyga borib yana qaytib kelgandan keyin ham ikkinchi taym yarim bo'ladi. Shuning uchun sharhlovchilik haddan tashqari haligi xonadoningizning bir vakiliga aylanib ketganligi uchun ham dedim-da o'sha bolaga siz sharhlovchilik oson deb o'ylayapsiz, lekin yillar davomida buning zahmati jiddiyligini faqatgina ishga kelib bilishingiz mumkin. Faqatgina shu yerda ishlab bilishingiz mumkin. Nechta odamlar kelib ishlab sharhlovchi bo'lmasdan jurnalist bo'lib ketishdi. Chunki qo'y dedi, mana bu ishni eplayapman, yaxshi ketyapti, nima qilaman hozir? Haligi chikkanmi pukka ishga o'tib turib. Shuncha tanqid eshityapti, shuncha gap so'zlar. Mana shu malomat tagiga qolaman, boray deb turib o'zining jurnalistik faoliyati bilan shug'ullanib ketayotganlar. Son 100 ta do'stlar, son 100 ta. Xonada gapirib olib, Hello Kids. Shuncha narsani fikrlashga majbur qildi. Xo'p do'stlar, darvozabonlar haqida edi bugungi mavzuyimiz. Darvozabonlar xususida bugun umuman faqat darvozabonlarni gapirmayman, hayron bo'lmang. O'yinni gapirib turib, darvozabonlarning o'yinga bo'lgan ta'sirlari xususida gap boradi. Birinchi, keling Germaniyadan boshlaymiz. Germaniyada qiziqarli figura bor. Bu Yan Zommer. Shvetsiya terma jamoasi a'zosi, ajoyib posbon va Borussiya Mönchengladbach tarkibida o'ynaganda eng zo'r o'yinlarini Bavariyaga qarshi o'tkazar edi. Eng zo'r o'yinlar. Bitta o'yinda 16 ta to'pni egallab olgan. Bilasizlar, 1-1 bu hisobi qayd etilgan uchrashuvda penaltini ham qaytargan bitta orada 7 ta golli vaziyat bo'lganmi, shunaqa bo'lgan. Hozircha bu rekord bo'lib turibdi. Bu qadar qo'rqinchli darajada Zommer o'yin ko'rsatmagan. Lekin uni Bavariyaga olib kelishdi. Va men oldindan aytib kelayotgan edim, Bavariyaning 2 ta zo'r o'yini bor. Bittasi Borussiya Gladbach. U turnir jadvaliga unaqa katta ta'sir qilmaydigan uchrashuv. Lekin Zommer bilan haligi Zommerning fonida juda chiroyli uchrashuvga aylanib ketishi mumkin. Buning ustiga Zommerning o'rniga Borussiya Gladbach Shvetsariyadan darvozabon oldi. Ya'ni o'sha joydan ola qolaylik, nasldan dedi-yu. Toza zot o'sha yerdan ola qolaylik dedi va Borussiya Gladbach darvozasini boshqa bir shvetsariyalik posbon qo'riqladi. Endi bu yerda voqea bo'lib qoldi. Bavariya o'zi qo'pol jamoa emasdi-yu, lekin oxirgi 3 ta uchrashuvda, qatorasiga 3 ta uchrashuvda qizil kartochka olyapti. O'tgan yil PSG bilan o'yinning oxirida Bavar oldi. Esingizda bor. O'yinga juda ta'sir qilmadi. O'yinning dastlabki daqiqalarida bo'lganda yomon bo'lardi. O'yinning dastlabki daqiqalarida Upamecano oldi va Upamecanoning qizil kartochkasi o'yinga ta'sir o'tkazdi. Tabii endi iloji yo'q. Borussiya Gladbach bir o'yinchi ko'p qoldi. 82 daqiqa maydonda harakat qildi. Qo'shib berilgan daqiqalarni hisoblasak 90 daqiqa bo'lishi ham mumkin. 90 daqiqa davomida Bundesliga'ning biror bir jamoasi Bavariyadan kam bo'lmasa kerak. Ya'ni bitta kam o'ynasa Bavariya. Va bu sezildi. Bavariya oxirlarda harakat qildi, 2-1 qilib turib o'yinni qaytarmoqchi bo'ldi, lekin baribir Borussiya 3-chi golni urdi. Thuram urdi. Umuman Borussiya Gladbach oxiri Twitter'da yozdi. Ya qitmir, qitmir. Germaniya Bundesligasining klublari matbuot attashelarini hurmat qilaman de. Yondirishadi, kreativ bo'ladi. Zommerni olib ham ishing bitmadi-yu Bavariya dedi. Bari yutqizasan senga dedi. To'g'ri, Upamecano variant Upamecanoga qizil kartochka ko'rsatish kerak, ko'rsatmasa kerak, tushunmam bo'lmadi. So'nggi umid kushandasi VAR'ga borib ko'rdi. Chunki futbolchi darvoza tomonga emas, to'pni chap tomonga olib ketdi-da, sal qiyaroqda edi va Upamecano unga nisbatan qo'pol o'ynadi, to'g'ri, lekin futbolchi darvozaga emas, darvozaning chap tomoniga ketayotganligi uchun buni so'nggi umid kushandasi demasa ham bo'lardi degan tahlillar bo'lyapti. Talqinlar bo'lyapti. Ana shu tomonlama o'yindan keyin Nagelsmann hakamlar xonasiga yugurib kirgan, otilib kirgan. Adashmasam 10 daqiqacha gaplashgan. Unga tushuntirishgan bo'lsa kerak, Nagelsmann urushadigan odam emas. Urushadigan bir jasadi ham yo'q-ku. Lekin jamoa yutqazib qo'ydi. 3-2 hisobida Borussiya Gladbach mag'lub etdi. Zommer Bavariyaga o'tib ham, ya'ni faqatgina Zommerga bog'liq emasligini go'yoki Borussiya ko'rsatdi-da Gladbach. Ya'ni Zommerni olganing bilan biz boshqa darvozabon bilan ham yuta olamiz dedi. Endi boshqa o'yinlarda ko'ramiz. Keyingi uchrashuvlarda Borussiya Gladbach bilan Bavariya o'ynaydigan bo'lsa, Zommer darvozada turadigan bo'lsa Bavariyada unaqa bo'lmasligi mumkin, chunki u paytda Upamecano qizil kartochka olmasa kerak. Endi Union Berlin jamoasining o'yini bor. Union agar Schalke bilan adashmasam g'alaba qozonadigan bo'lsa birinchi o'ringa chiqadi. Ana
Zommer, Darvozabon, Borussia, Gladbach, Bavariya, Upamecano, Nagelsmann barchasi qo'shilgan holda Union Berlinni Bundesligada birinchi o'ringa olib chiqishmoqchi do'stlar. Ana shunaqa gaplar. Endi bittadan darvozabonlarga e'tibor qaratadigan chempionatlarimiz, boshqa o'yinlar muhim emas hozir mana bu mavzuimga. Keyingisi Italiyaga o'tamiz. Italiyada kecha Milan jamoasi Monza mehmoni bo'ldi. Rahbarlari bir paytlar hali bitta manbaga borib taqaladigan jamoalar Monza o'yin yomon o'tkazdi o'zi. Deb o'ylab qarasa, chunki Milanda juda ko'p vaziyatlar bo'ldi. Monzaning ba'zi vaziyatlarida Milan darvozaboni Tetereshano zo'r o'ynadi. Monza posboni ham yomon o'ynamadi, lekin men Tetereshano, rasmda Tetereshano turibdi. Chiprian, ruminiyalik posbon rosa tanqidlar ostida qolgan 25 ta zarbadan 25 ta zarba yo'llangan, adashmasam 20 ta gol o'tkazib yuborgan edi. Oxirgi o'yinda Sassuolo bilan berilmagan zarbalar ham gol bo'ldi. 5-2 bo'ldi. Va hamma Tetereshano bo'lsa Milan rasvo bo'ladi deyishdi. Menimcha juda qattiq ta'sir o'tkazgan shekilli, yoki uyda onasi chaqirib bolam yana nima qilmoqchisan, biz oilamizni sharmanda qilish uchun yana nima qilmoqchisan deb yaxshilab nasihat qilgan bo'lsa kerak. Bilmadim, nimadir bo'ldi va ushbu posbon 3 ta o'yindan beri gol o'tkazmayapti. Milan jamoasi 1-0, 1-0, 1-0, 3-ta 1-0 bilan g'alaba qozondi va o'yinlarda Tetereshano yaxshigina saveflarni amalga oshirdi. Totti ham bilan kechgan uchrashuvda ancha ishonchli turdi. Va bilasizmi, darvozabon ishonchi paydo bo'lsa, himoyachilar ham yaxshi o'ynashni boshlashadi. Bu narsa bor. Bu narsa bor. Agarda darvozabon bitta zarbani ham o'tkazib yuboradigan salohiyatsiz bo'lsa, shuncha harakatimiz baribir bir tinga chiqaradi deb turib, motivatsiyasi bo'ladi. Motivatsiyasi bo'ladi. Shu boisdan Tetereshano yaxshi turishni boshlagandan so'ng, Torino bilan kechgan uchrashuvni sharhlagan edim, aytib o'tgan edim, o'sha uchrashuvda yaxshigina Torinoning 2 tushda vaziyatlarini bartaraf etdi. Juda bir o'lik gollar emasdi-yu, super save-lar emasdi-yu, lekin umumiy oldingi Tetereshanodan farq qilar. Oldingi Tetereshano kopiya qilib turib shu o'yinga olib keladigan bo'lsangiz, 2 ta gol o'tkazardi kamida. Keyin Tottenham bilan kechgan uchrashuvda ancha ishonchli tutdi o'zini. Himoyachilar ham zo'r o'ynadi. Kimya bordi darvozabon hamda Simon Kjær o'rtasida. Kjær Harri Keyni butunlay yopdi, imkoniyat bermadi, zarba yo'llashgan, balkim shu Tetereshano o'tkazib yuboribdi. Ikkinchi uchrashuvda ham ishonmagan bo'lsa kerak. Va yana g'alaba qozonib oldi. Milan haqli tarzda g'alaba qozonib oldi. Bu yerda Pioli'ning taktikasi qo'l keldi. Endi Monza baribir ikkinchi eshelon jamoasi, uchinchi eshelon jamoasi. Bu bilan kechgan uchrashuvda Tetereshano juda qahramonlik ko'rsatishi shart emas, lekin gol o'tkazib yubormasligi juda ham zarur edi. Juda ham zarur edi va gol o'tkazib yubormadi. Va hayratimiz shundan iboratki, nimadir nima bo'ldi degan savol bor-da endi. Menimcha Menyanni qaytganligini eshitdik-ku, mashg'ulotlarga qaytgan, yana o'yinga ham keyingi Tottenham bilan bo'ladigan uchrashuvga tayyor deyishyapti, o'sha uchrashuvga tushadi deyishyapti. Shuni ko'rib turib, haqiqiy ikkinchi darvozabonlarda shu narsa bo'ladi. Hozir o'turadi. U hali joyini olib qo'yish uchun o'ynamayapti Tetereshano. O'zini juda bir soyada yaxshi his qiladi. Shu quyosh tushadi shekilli, soyada o'ynasam bo'ldi deydi. Minyan kelgunicha malomat qilishmasin, yomon eslashmasin degan ma'noda butunlay boshqa rejimni yoqqan bo'lsa ajoyib emas. Milan muxlislarini tabriklaymiz. Jamoaga nafaqat natija qaytgani bilan, balki darvozabon effekti ham yaxshi tomonlama rol o'ynayotgani bilan. Milanning shaharning narigi jamoasi Lukaku sal qoldi. Narigi darvozabonni qahramonga aylantirib yuborishiga, lekin Inter g'alaba qozondi 3-1 hisobida. Oxirida Martinez gol urdi va turnir jadvalida baribir Inter 2-chi o'rinda boryapti. Buni darvozabonlarga bog'liq jihat emas, turnir jadvali natijasi bilan aytyapman. O'zi yaqinda esingizda bo'lsa aytgandim, Napoli gol urdi-yu, Asimke burchakdan gol urdi dedim. Xuddi Rashfordning goliga o'xshash degandim. Rashford sal qulayroq vaziyat edi. Asimkenik umuman qiyin vaziyatdan gol urib ketdi. O'sha kundan o'zi darvozabonlar temasi boshlangan edi. Mana darvozabonlar temasiga ulanib ketyapti. Shunaqa Tetereshano bilan tabriklayman Milan muxlislarini. Endi Tottenham darvozaboni tezroq qaytmasa, Ugo Lloris milliy chempionatda darvozabonlar temasi davom etaveradi shekilli. Mana Italiya haqida ham gaplashdik. Endi Ispaniyaga o'tamiz. Ispaniyaga o'tamiz. Bugun Barselona o'yini bor. Kadis bilan kechadigan uchrashuv va ushbu uchrashuvda ham
Kadiz darvozaboni o'zini ko'rsatishi mumkin. Shuningdek, bir Barselona imkon beradi raqibga qarshi hujumlarda Ter Stegen qahramonlik ko'rsatishi talab etiladi. Ter Stegen shu oxirgi mavsumdagi o'yinlari faoliyatidagi eng zo'r mavsum demoqchi edim. Chunki milliy chempionatda bor yo'q 7 ta gol o'tkazib yuborgan. 3 ta Realdan o'tkazgan. Qolganini bitta qaysidir o'yinlarda o'zgurgan gollarda iloji yo'q edi. U yerda save ham qilib bo'lmaydi. Kunda bo'sh qolgan darvozaga urib turgan paytda Ter Stegen nima qilish mumkin? Xullas, kecha Courtois safga qaytdi. Darvozabonlar temasi davom etadi. Courtois janob olilar qaytdi va o'zimman mana shu darvozabon effekt, darvozabon ta'siri. Courtois katta darvozabon-ku. Bilsangiz, u jarohat olgandan keyin Looney turdi. Looney yutqaz Mallorca bilan o'yinda gol o'tkazib yubordi, qovun gol. Nacho urganmidi? Karvahalmidi? Nacho o'zaro o'zini gol urgan, tomoshabin vazifasini bajargan, yaxshi tura olmadi. Jahon chempionatida ham ishoning Looney unaqa yaxshi jihatlarni ko'rsatmadi. Tepgan to'pi gol bo'laverdi. Masalan, Al Hilolni oxirgi uchrashuvda qaytanga nargi darvozabon zo'rroq harakat qildi, ko'proq seyflar qildi. Va Looney bundan oldingi uchrashuvni o'tkazdi. Jamoa g'alaba qozondi 4-0 hisobida. Dastlabki daqiqalarda gol kiritilganligi uchun qatara qutur gol bo'lib ketdi. Qasara qusur. Qatar qutur debman. Unda shu Courtois zaxirada o'tiribdi boyaga. Tetrishanoning holatida men o'zimni ko'rsatmasam bo'lmaydi. Bir yorug'iz bilan ketay deb turib, Looney yomon o'yin ko'rsatmadi. Looney yaxshi o'ynadi. Oldingi Looneylar bilan solishtiradigan bo'lsak, bu Looney ancha yaxshi edi. 4-0 muhim hali quruq seriyani boshlab berdi va bu uchrashuvda Courtois davom ettirdi. Courtois kechagi uchrashuvda ikkita yaqqol vaziyatni bartaraf etdi. Va uning yaqqol vaziyatni bartaraf etgani aynan jamoalar nur o'ynayotgan paytga to'g'ri keladi. Asasuna zo'r jamoa, Arrasate zo'r jamoa tuzgan. Men har doim mana shu Asasunaning o'yinini sharhlaganda maza qilaman. Bekorga kubokning yarim finaliga ham chiqmagan. Jamoa Barselona bilan ajoyib o'yin ko'rsatgan edi. Realdan ham o'yinni sharhlagan edim. 1-1 bo'lgan edi. O'sha uchrashuvda so'nggi daqiqalarda jamoa gol olib ketgan, Benzema penaltidan gol ola olmagandi. Darvozabon zo'r o'ynagandi. Mana shu Asasuna 80 daqiqa chidab berdi. Lekin buncha hujumlarni yo'qqa chiqarish bilmadim. Vinicius kecha kaptar poyladi, darvozabonni poyladi, to'sinni poyladi. Hamma narsa qilib ko'rdi, lekin gol ura olmadi. Ammo golli vaziyatni vujudga keltirdi. Valverde hisobni ochdi 79-daqiqada va so'nggi daqiqalarda gol ham bo'ldi. Vinicius urdi, hisobga olinmadi. Keyin esa ikkinchi bo'limda maydonga tushirilgan Marco Asensio ikkinchi golni kiritdi va o'yin masalasini hal qilib berdi. Ya'ni darvozabon ko'rinmagandek bo'lib qoldi. Qahramon Valverde, Asensio bo'lgandek, Vinicius bo'lgandek. Aslida mana shu 80 daqiqa darvoza daxlsizligini ta'minlagan Courtois'ni ham eslashimiz kerak. Uning zaxirada o'tirgandagi ta'sirini ham eslashimiz kerak. Darvozabonlarning ta'siri shu qadar bo'lib ketayotganini unutmasligimiz lozim. Mana shunaqa. Mana shunaqa va bugun Atletico hamda Atletik Madrid jamoalari o'rtasidagi uchrashuv bo'lib o'tadi. Unda ham zo'r darvozabonlar bor. Ispaniya terma jamoasi darvozaboni bu tomonda Yan Oblak bor. Ular haqida ham albatta keyingi chiqishimizda hikoya qilsak kerak. Ko'p-ko'p hikoya qilsak kerak. Spetsiya darvozaboniga ham omad tilab qolamiz. Videoni o'sha o'yingacha qo'ysam kerak. Har holda battajam qilaman. Demak, Ispaniyani gapirdik, Germaniyani gapirdik. Italiyani gapirdik va Angliyaga o'tamiz. Va Angliyada ko'proq qahramonlar, ajoyib qahramonlar. Qaysi biridan boshlashni bilmaydi odam. Yaxshisidanmi, yomonidanmi, qovunidanmi yoki hamdalagidanmi zo'r xil beradiganda. Bilmadim. Arsenaldan boshlaydik. Arsenal jamoasi g'alaba qozondi va ana shu g'alabada dunyoning eng yaxshi darvozaboni bo'lishi mumkin bo'lgan iqtidor Emiliano Martinez Arsenal darvozaboni ekanligini eslab qoldi. O'zi Arsenaldan chiqqanligini eslab qoldi. Arsenalning muxlisi ekanligini eslab qoldi. Butun o'yin davomida uchrashuvni ko'rgan bo'lsangiz, asabni o'ynaydigan darajada uchrashuvni cho'zdi. O'yinni cho'zdi. Cho'zaverdi. Hali qitmirlik qildi. Qitmir darvozabon-ku. Har xil qiliqlar bilan, boshqasi bilan Arsenal muxlislarining asabiga o'ynayverdi. Aston Villa ajoyib jamoa. Aston Villa to'plar bilan zo'r o'yin ko'rsatadi. Unai Emery biladi. Unai Emerining ham sobiq jamoasi. Nafaqat Emiliano Martinezning sobiq jamoasi, sobiqlar bilan bo'lgan o'yinda Emiliano Martinezning qahramonligi bilan emas, balki Arsenal futbolchilarining o'zlari ajoyib imkoniyatlarni ko'kka sovurishi bilan Ramosga 2-1 chiqib ketdi-ku. Arsenal nafaqat yuta olmaydi, balki durang ham qila olmaydi degan fikrga bordim.
Çünkü Arsenal'ın futbolcuları, tarkibide oynayotken eski futbolcuları haliyem kattarma gendik tüyüleyordu. Şu bahis ham katta sahnaga yakında başka jamoalardan olib kelingan ve chempionlik ta'mini totib ko'rgan yigitlar katta sahnaga chiqdi. Zinchenko APL'dagi dastlabki goli ekan, hayron bo'ldim shu raqamni o'qib turib. Super zarbasi bilan hisobni tenglashtirdi. Bilmadim, Zinchenkoga bunaqa imkoniyat berishganini tushuna olmadim ham, nimaga unaqa qilishdi. Va Emiliano Martinez marhamat qilib yaqin burchagidan to'p olib chiqish mumkin. Oyoqlari orasidan ham to'p o'tib ketdi. 2-3 hay, Brachko ham yomon emas deb o'ynalayotgan paytda 89-daqiqada Jorginho Chelsea'dan olingan futbolchi fenomenal zarbasi bilan hisobni o'zgartirdi va keyinchalik takroriy lavhalarda Jorginho'ning tepgan to'pi darvozaga kirmaganini ko'rdik. Balkim yotgan Emiliano Martinez'ning boshiga tegib turib darvozaga kirib ketganini payqadik. Emiliano Martinez ajoyib. Hozir Mbappe bir narsa qo'g'irchoq yasash kerak bor u haqda. Mayli, keyin Emiliano Martinez yana bir xato yo'l qo'ydi. Xato shundan iboratki, 90 plus 5-chi daqiqa o'tib borayotganda burchak zarbasi bo'ldi. Aston Villa to'pni o'yinga kiritadigan paytida bordi. Vaholanki bunaqa ko'rsatmalar murabbiy tomonidan beriladi. Murabbiy Unai Emery. Jahon chempionati tugagandan keyin Unai Emery rahbariyatdan bununi sotib olishni so'ragan. Menga haligi paryadichni deydi-yu, saviyali darvozabon kerak degan. Ya'ni bu seyf qilib turib qiliq qiladigan darvozabon kerak emas degan ma'noda unga yoqmagan. Bilmadim, balkim yevropaliklar ustidan qozonilgan g'alaba ma'qul kelmagandir Unai Emeryga. Buni bilmadim. Lekin baribir tartib bo'lish kerak, intizom bo'lish kerak deb hisoblaydi ko'p murabbiylar. Ana shu tomonni hisobga olgan shekilli Emiliano Martinezni va Martinezni matbuot anjumanida gapirib o'tib ketdi. Haligi intervyusida aytib o'tib ketdi. Men unga umuman topshiriq bermagandim. Nima uchun boradi dedi. Va bordi. Qarshi hujum Martinelli 4-2 va Arsenal endi Nottingham Forest darvozaboni Keylor Navasdan umid qilishga majbur edi. Keylor Navas. Emiliano Martinezning qovunlari va darvozadagi hurmacha qiliqlaridan endi negativ tomondan bahra oldiga. Bahra olgan bo'lsangiz kerak. Arsenalni insoniyat chempion bo'lishini xohlayapti deb yozdim. Mana bu tomonda Nottingham Forest darvozaboni Leeds bilan kechgan uchrashuvda jamoasi g'alaba qozongan va 5ta qo'rqinchli seyfni amalga oshirgan. Bitta uchrashuvda 5ta va XG'da 3.2 gol bo'lishi kerak ekan o'sha holatlar. Shunaqa o'lik vaziyatlarni olib chiqqan Keylor Navas Real'dan xafa bo'lib ketgan, keyinchalik PSG'dan o'rni Donnarumma tomonidan egallab olingandan ranjib ketgan posbon mana katta sahnaga chiqmoqda. Va bu safar u Manchester City'dan ochko olinishidagi asosiy figura bo'ldi. Nima uchun unaqa deyapman? Chunki 1-0 oldingi uchrashuvda Nottingham Forest 3-tami 4-ta futbolchisi o'ynadi hozir o'sha oldingi davradagi City'ga qarshi uchrashuvda. Chunki tarkib juda o'zgarib tashalgan, juda ko'p futbolchilar olingan bilasiz. Va lekin o'yin o'zgarmagan. O'yin o'zgarmagan, klassik himoya, avtobus qo'ydi. City ikkinchi golni urguniga qadar o'yin tugamay turdi va o'sha ikkinchi golni o'tkazmadi. Holden endi qanaqadir bo'sh qolgan darvozalar qolganida ham Keylor Navas yotib olib ham hozir ham uyga borib uxlab tushida ham save qilib yotgan bo'lsa kerak va tushida ham Holden unga gol ura olmayotgan bo'lsa kerak. Mana shu saqlab berdida va 84-chi daqiqada bir martagina ozib yozib Nottingham Forest oldinga borgan edi. Bu tomondagi darvozabon Ederson hali Keylor Navas emasligini ko'rsatib berdi, otildi, bunisi ham otildi va Wood gol urib hisobni tenglashtirdi va oxirigacha yana Keylor Navas qahramonlik ko'rsatishga majbur edi. Bu uchrashuvda 4ta qo'rqinchli seyf Keylor Navas hisobiga. Darvozabonning mana shu Nottingham Forestga qo'shayotgan hissasi beqiyos. Keylor Navasniki boshqalarga qaraganda beqiyos. 3ta uchrashuvda o'ynadi, 2tasida 9ta save va 2 ta uchrashuvda uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi do'stlar. Keylor Navas qaytib keldi. O'sha Keylor Navas 36 yoshida mana shunaqa fenomenal o'yin ko'rsatyapti va Arsenal jamoasining ilgarilab ketishini ta'minladi. Arsenal uchun o'ynadi desagan bo'ladi. Manchester City'ning durangini yoki mag'lubiyatini ishonmasdan kutib turgan edi Arteta va o'sha Forestda o'rmonda Manchester City'ning tezlik bilan ketayotgan poyezdi daraxtlar orasida qolib ketdi, siqilib qoldi va 1-1 hisobi qayd etildi. Ochko yo'qotdi. Hozirda bir o'yini bor holida
zaxirasida Arsenal 2 ochko oldinda boryapti. Everton bilan o'yini bor. O'sha Everton bilan uchrashuvni agar g'alaba bilan yakunlab bo'lsa, yana 5 ochkolik farq vujudga keladi. Ko'ryapsizmi? Nimalar bo'lyapti? Endi Brighton Fulham jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda ham Fulham posboni Arsenaldan ketganlar baxtli bo'lib ketyapti shekilli. Arsenalga kelayotganlar ham baxtli bo'lyapti. Arsenaldan ketgan Bernd Leno Fulhamning fantastik o'yinlarini o'tkazdi. Fantastik endi qilgan ishlari tahsinga loyiq, u tomonidan amalga oshirilgan ishlarga respekt. Butun uchrashuv davomida Brightonning XG da ko'rdim. 3ga yaqin vaziyati bo'lgan. O'shalarni qaytarib tashlagan. Baribir darvozabonlarga motivatsiya kerak shekilli. Uzoq bir davrda bir jamoada qolib ketsa va unda hech narsa yutmasa, sovrin yutmasa, keyin qaysidir mavsumda yomon o'ynasa-da, uni boshqa joyga ketkazib yuborsa yoki boshqa darvozabon olib kelishsa, yosh, motivatsiyaga to'la futbolchi darvozabon uning joyini olib qo'ysa, u yangi jamoada ancha past bo'lgan jamoaga borib ham boshqacha yoshligini boshdan kechirishi mumkin. Kevin Nelson, Ben Leno da ko'ryapmiz. Mana shu narsani Brighton uchinchi uchrashuvda to'g'risi Leno bilan o'ynadi. Fulham futbolchilari bilan emas, Fulham gol urdi, gap so'z bo'lishi mumkin. Lekin Leno bilan o'ynadi do'stlar, Leno. Chelsea yana yutqazib qo'ydi. Lekin ertalab turib yangiliklarga kirganmiz. Graham Potter hali ishdan ketmagandi. Ketmaydi ham deyishdi. Xohlagan chutqasi farqi yo'q edi. Bu uchrashuvda Southampton darvozaboni yaxshi o'yin ko'rsatishi bilan birgalikda Chelsea ham o'yini chiqmadi. Endi Borussiyachalik bo'lmadi do'stlar. Kobel u yerda dahshat o'ynab yuborgan edi. Oxirgi daqiqalarda o'sha Ensoning zarbasini qaytargan. Ammo bu uchrashuvda darvozabondan ko'ra Chelsea'ning o'sha asosiy tarkibi g'alati tuzilgan edi. Keyin Mudrikni qo'shilishi, keyin Aspilicuetaning qo'rqinchli jarohat olishi. Sog'liq tilaymiz. Ahvoli haqida o'qimagan edim, lekin hushdan ketib olib chiqib ketishdi. Va Kepa Arrizabalaga'ning ajoyib gol o'tkazib yuborishi negativlarga kiradi. Kepa uzun darvozabon, lekin qo'llari ham yetmadi, bo'yi ham yetmadi, chunki jarima zarbasini Ward Prowse tepgan edi. Ajoyib futbolchi, haliga narxi to'g'ri ta'riflanmagan futbolchilar sirasiga kiradi. To'g'ri baholanmagan, ko'pchilik e'tirof etmagan futbolchi shu Ward Prowse. Endi o'yinda boshqacharoq o'ynaydi. Masalan, Beckham jarima zarbalaridan ham zo'r tepgan, paslarni ham zo'r o'xshatgan, keyin boshqa funksiyalari ham bo'lgan baribir. Bekhamni himoyaga qaytib ham tayanch yarim himoyasida o'ynagan Realda. Ammo Ward Prowse faqat jarima zarbasidan zo'r gol uradi. 16 ta gol urib qo'yibdi. Bekhamga 2 ta gol ursa yetib olar ekan APLda jarima zarbalaridan kiritgan gol bilan. Kepa Arrizabalaga ham Ward Prowse'dan top olib chiqdi. Va Chelsea navbatdagi uchrashuvda muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Bilmayman. Qanaqa baholash kerak? Qanaqa baholash kerak? Bilmayapmiz, ko'ramiz, kuzatamiz. Endi markaziy uchrashuvga o'tamiz. Markaziy uchrashuv bu Liverpool hamda Newcastle o'yini. Liverpool Newcastle. Newcastle ushbu mavsum shu o'yingacha faqatgina Liverpoolga yutqizgan edi. Ikkinchi yutqazgan ham Liverpool bilan bo'ldi. Qizil kartochka dersiz, bu yerda ham darvoza bor, negativ hamda pozitivi bor. Nick Pope tushuntirib bera olmagan bo'lsa kerak, bu qanaqasi bu chiqqanini biladi darvoza bor. Bosh bilan o'ynadi, keyin qo'li bilan ozgina tegib ketib, qo'lini ham tortmadi, ushlab olib, dumalab yotib taqdirga tan berdimi? Miyasida g'ujg'on aylangan fikrlarni bilmaymiz, nimadir bo'lib qoldi. Muhammad Salohdan qo'rqib ketdimi? Xullas qizil kartochka oldi, qizil kartochka olguniga qadar Liverpool 2 ta gol urgan edi. Asosiy element shu yerda. Va 2 ta golni kutilmaganda Nunes hamda Gakpo kiritdi. Nunes qaytyapti do'stlar. Nunes chiqib ketgandan keyin Liverpoolning hujumidan sifat ketib qoldi. Nunes, Gakpo hamda Salah uchligi oldingi uchlikni eslatyapti deyishyapti-yu, men qo'shilmagan bo'lardim. Chunki Newcastle juda yuqori pressing bilan o'ynadi. Newcastle o'zi Liverpoolga Liverpoolning uslubi bilan yondashdi va qarshi hujumlarda muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Shu tomonini unutmasligimiz kerak. Ko'proq futbolchilar orqaga qaytmagan paytlari ularning darvozasiga gol kiritildi. Lekin Liverpoolda baribir sifat qaytayotganligini ko'ryapmiz. Boyagi Nick Pope'ning qizil kartochkasini aytib ketay. Bu darvozabon nafaqat bu uchrashuvda jamoasini qiyin ahvolga solib qo'ydi, chiqib ketdi, balki keyingi o'yin, final Angliya kubogi, ligasi kubogida Manchester United bilan o'ynaydi. Unda ikkinchi darvozabon Manchester Uniteddan kelganligi uchun o'ynay olmaydi, iloji yo'q.
oldingi davrada liga klubida o'ynab qo'ygan. Endi Karius o'ynar ekan. Karius finallar darvozaboni. Manchester United hozirdan kubokni nishonlayotgan bo'lsa kerak. Nick Pope bu qizil kartochkasi bilan finalni ham o'tkazib yuboradigan holatga tushyapti, bilmadim. Qaysi kallasi bilan shu payt o'yladi, chiqib kelgan paytida. Tepib ham yubormadi, kallasi bilan chiqarib ham yubormadi. Chiqaraman deb sirpanib ketdim, nimadir bo'ldi. Xullas Liverpool bu yo'lga xotirjam o'ynadi, chunki Newcastle yomon o'ynamadi, qizig'i. 10 o'yinchi bilan ham yomon o'ynamadi, lekin noqulay raqibligi ma'lum bo'ldi va endi bu darvozabonga o'tadigan bo'lsak, Alisson Becker o'zgarish. Alisson Becker oldingi o'yinlarni ko'rsatayotgandek, seyf, qutqarish, to'pni egallab olish bu boshqa masala. Buni qilib kelayotgandek, lekin pas berishni boshladi. Uning pasi bilan Nick Pope qizil kartochka oldi, dovdirab qolib. Hamkasbini o'yindan chiqarib yubordi. Manchester United uchun ham sovg'a qildi qaysidir ma'noda. Shu bilan birgalikda u undan oldingi vaziyatda ham Salohga to'pni aniq yetkazib berdi. Nega shunday bo'lyapti, bilasizmi? Boyitdan beri aytgan mavzuni yana qaytamiz. Darvozabon uchun markaziy himoyachining yaxshi o'ynashi muhim. Virgil van Dijk qaytdi, safga qaytdi. Mayli oldingidagi holatda emas, lekin Virgil maydonda o'ynayotgan paytda Alisson Becker xotirjamroq his qiladi o'zini va yaxshiroq o'ynay boshlaydi, yaxshi paslar berishni boshlaydi, alohida bir himoyachiga aylanishni boshlaydi. Kimga boshlanadi? Shuni aytib kelyapman. Simon Kjær nima uchun yaxshi o'ynadi? Darvozabondan cho'chib yaxshi o'ynaganlar. Keyinchalik darvozabon buni qadrlab turib, keyingi uchrashuvda yaxshi o'yin ko'rsatishni boshlayapti. Darvozabon hamda himoyachi kimyosi juda ham muhim va bu Liverpoolning so'nggi chizig'idagi futbolchilarning birlashuvi bizga Chempionlar Ligasining markaziy uchrashuvidan oldin bo'layotgani albatta quvonarli voqea. Quvonarli voqea. Biz zo'r o'yin ko'rmoqchimiz. Biz ajoyib uchrashuv ko'rmoqchimiz. Liverpool hamda Real jamoalari yaxshi kayfiyatda, zo'r kayfiyatda, g'alabalar bilan, qatorasiga g'alabalar bilan borishyapti. Bundan bir oy yoki yarim oy oldin gapirganimizda ularni cho'loq jamoalar deb qayd etgan edik. Cho'loq jamoalar sog'ayib, birdaniga yaxshi kayfiyatga tushib, bizga zo'r uchrashuv taqdim etishadi. Menimcha hamma darvozabonlar haqida gapirdim. Biror bir darvozabon o'tib ketmagan bo'lsa kerak. Keller Navas ham qolib ketmadi, Nick Pope ham qolib ketmadi, boshqasi ham qolib ketmadi. Bugun ham balkim darvozabonlar o'zlarini ko'rsatishar. Uning uchun esa bugungi o'yinlarni ko'rishimiz kerak. Bugungi o'yinlarni ko'rib yana video taqdim etamiz. Ko'rishguncha do'stlar, salomat bo'ling. Like bosish esdan chiqmasin. Dasturimiz hamkori Hello Kids mahsulotlari. Uni yaxshi ko'rishim nimadan aytaymi? Hello Kids farzandlarimiz quvonchi. Hello Kids bolajonlarimizni bilimga chorlashning ajoyib uslubi. Shirinlikka ismi, o'yinchoq o'ynamoqchimisiz? Unda keling, avval mana shu jurnalni o'qiymiz. Bolajonim deyish uchun ajoyib qo'llanma. Hello Kids narsangiz ichidan ajoyib shirinliklar to'plami, turli xil o'yinchoqlar hamda bolajonlar uchun qiziqarli va foydali jurnal chiqadi. Narx ham xalqchil. Ko'zga yoqimli ishlangan. Hoziroq bolajonlaringizga Hello Kids sovg'alar to'plamini olib bering. Qolgan ma'lumotlarni pastda qoldiraman.